yurak bag'rimni tilib qiynoqlaringga solib halovatimni olib azobda qoldirma bitta savolni berib ishonma ishonging kelib shamolda tezda yelib ketmagin yondirma ha ha sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha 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 sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha Nari turma, parvolar qilmay yuzing burma. Mani haqimdagi gumonlaring safsata uydurma. Yana osmondan kelaverma, bitta savolni beraverma. G'ururga bo'ldi tegaverma, aqldan ozdirma. Ha ha, sevaman man ha ha ha. Yonaman man yoningga borsam, aytaman man takror takror ha. Sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha Aytaman man takror takror ha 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 sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha Sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha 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 sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha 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 sevaman man ha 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 yonaman man yoningga borsam aytaman man takror takror ha ha Sevaman man ha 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 Yonaman man yoningga borsam Aytaman man takror takror ha Go'zal raqslari bilan Parizoda ansambliga bitta qarsaklar bo'lsin. Rahmat.